qarang bilish lozimki ovqatlanish yo'qligiga qaramay ro'za vaqtida yangi hujayralar paydo bo'lishi ro'y beradi bu shuning uchun ham ro'y beradiki organizm taksinlar va toshqonlardan qutulishiga qarab unda yangi hujayralar shakllanadi har birimizda uch kunlik ro'za davomida hayotiy faoliyatni ta'minlash uchun to'la yetarli bo'lgan ozuqa zaxiralari bor ushbu bobda biz bir kundan uch kungacha davomiylikdaki ro'za haqida so'z yuritamiz ro'za tufayli organizmning taksinlardan tozalanishi jarayoni tezlashadi salgina darmonsizlikda esa ro'za organizmni barcha zaxiralarni o'zini tiklash va o'zini tozalashga safarbar etib kasallik rivojlanishini to'xtatadi bu zararli moddalarni chiqarib yuborayotgan organlarga o'zining tozalash vazifalarini faollashtirish va darmonsizlikni bartaraf qilishga imkon beradi bu darmonsizlikning sababi avvalambor organlar o'zlari uchun haddan ortiq bo'lgan yuklanmani eplay olmay qolganligidadir ortiqcha ovqatlanish tushkunliklar gipokineziya noto'g'ri ovqatlanish suv miqdori toza havo va quyosh nurining yetarli emasligi shuningdek to'yib uxlamaslik bularning hammasi qon ifloslanishiga ko'maklashadi hech qanday kasallik tanangizga uya qurib olmasligi uchun qoningiz toza bo'lishi shart men ro'za ba'zi taksinlardan tozalanishning yagona vositasi ekanligiga ishonaman masalan aspirin trankvilizatorlar og'riq qoldiruvchilar va antibiotiklarni suiste'mol qilish holatida faqatgina ro'zagina organizmni uning barcha tizimlariga kirib boradigan bu dorilardan samarali tozalay oladi agar sizda biror doriga qaramlik paydo bo'lgan bo'lsa shifokorga murojaat qilishingiz va o'z dasturingizga ko'ra ro'za tutmasligingiz lozim chunki organizmdan bunday kuchli zaharli moddalarni chiqarib yuborish jiddiy oqibatlarga ega bo'lishi mumkin men o'qib chiqqan ro'za haqidagi barcha kitoblardan vaqti vaqti bilan deyarli hamma hayvonlar ovqatlanishdan ayniqsa kasallik davridan voz kechish haqida gapirilgan garold jorj smit quyidagi xulosaga kelgan faqat cho'chqalar va odamlar o'z oshqozonlarini kunu tun to'ldirib borishadi qanday jirkanch kashfiyot biz cho'chqalardek yashamasligimiz lozimligi xudoga xush kelishiga shubham yo'q biz tozaroq va yuqoriroq mavjudotlar bo'lishimiz xudoga xush keladi tanangiz qanchalik jadal tozalansa xudo siz uchun nazarda tutgan ovqatlarga intilishingiz shunchalik kuchayaveradi bu bilan tezroq sog'liq uchun zararli va sifatsiz mahsulotlardan ijirg'anish kuchayadi ruhiy sohada ham shu qoida amal qiladi ruh tozalanib borgani sari har xil iflos va buzuq narsalardan jirkanish kuchayib boradi ro'zada buyuk tozalovchi kuch yashiringan tanangiz uchun qut baraka ruhiy ibtidosi ustun turishiga qaramay ro'zaning tanani tozalash bilan bog'liq bo'lgan ustunligi qadriga yetmaslik mumkin emas ro'za, roza vaqtidan yoki u tugaganidan so'ng o'z say harakatlaringiz mevalarini albatta ko'rasiz nafaqat ruhiy jismoniy sog'ligingiz yaxshilanganini ham hayotingizni murakkablashtiruvchi ko'p muammolar qanday yo'qolib ketishini ko'rasiz muntazam ravishda ro'zalar tutilganda shamollash kasalliklari grippga berilish kamayadi har xil yallig'lanishlar va allergiya yo'qolib ketadi ro'za noto'g'ri ovqatlanish oqibatlarini bartaraf etadi taom bo'lmaganda oshqozoningiz hajmi kichraya boshlaydi va bu yeyiladigan ovqat miqdorini kamaytiradi ro'za vaqtida tatib ko'rish ishtiyoqingiz o'zgaradi sifatsiz ovqatga intilish yo'qolib ketadi va tabiiy oziq ovqat mahsulotlariga tab rivojlanadi uch kunlik ro'zadan so'ng hatto eng oddiy taom olma pishirilgan kartoshka yoki bug'da tayyorlangan sabzavot sizga haqiqiy tansiq taom bo'lib tuyuladi o'zingizning ta'mga bo'lgan ishtiyoqingizni har doim to'g'ri baholay olishingiz lozim biz ularni hisobdan chiqarib tashlamasligimiz odam ato va momo havoning gunohga berilishi shu bilan bog'liq ekanligini esdan chiqarmasligimiz lozim lekin bu ta'm bilishga bo'lgan ishqibozlik muammolarining ijobiy tomoni ham bor gap shundaki tam sezgilarini to'g'rilash va o'zgartirish mumkin qat'iy ro'za ta'siri ostida ular me'yordagi holatga kela boshlaydi biz har doim o'z jismoniy tanamizni ruhga bo'ysundirishimiz zarur aynan ro'za bu maqsadga erishishning samarali vositasi hisoblanadi ro'za sizga ortiqcha vazndan qutulishga yordam beradi chunki ro'za ovqatga zararli intilishlardan sizni xalos etadi lekin ro'zaning maqsadi ortiqcha vazndan xalos bo'lish emas balki o'rnashib qolgan odatlardan voz kechishdir faqat ro'za jismoniy yuklanma va xudoning niyatiga muvofiq ovqatlanish ortiqcha vazn yo'qotishni ta'minlaydi va sog'ligingizga zarar yetkazmaydi past kaloriyali parhezlar ba'zan haqiqiy qiynoqqa aylanadi ro'zaning ularga aloqasi yo'q va siz faqat birinchi kuni yoki dastlabki bir ikki kunda ochlikni his qilasiz o'z mohiyatiga ko'ra past kaloriyali parhezlar notabiiydir butun organizmni muvozanat holatiga keltiruvchi ro'zani bizga xudo amr etgan tanangiz oriq yoki semiz bo'lishidan qat'iy nazar to'g'ri ovqatlanish va jismoniy mashqlar davri bilan almashib turadigan muntazam ro'zalar tanangizni muvozanat holatiga keltiradi yana bir marta takrorlayman ozish muammolarini sog'liqqa ziyon yetkazmay hal qilish ro'zadan keyingi ovqatlanishingiz qanchalik to'g'ri bo'lishiga bog'liq ortiqcha ovqatlanish mag'lubiyat sari yo'ldir biz haddan ortiq oriq yoki haddan ortiq semiz bo'lmasligimiz kerak bu har ikkala holat ham organizmga nisbatan noto'g'ri yondashish oqibatida unda hayotiy faoliyat tizimlari o'rtasidagi muvozanat buzilganligidan dalolat beradi shunday ekan agar siz haddan ortiq kam vaznli yoki ko'p vaznli bo'lsangiz xavotirlanishga o'rin yo'q bir kunlik yoki 3 kunlik ro'za sizni o'ldirmaydi aksincha foyda keltiradi chunki organizmni tozalaydi muvozanat buzilgan joyda uni tiklaydi almashinish jarayonlarini muvofiqlashtiradi va avval qanday bo'lganligidan qat'i nazar tana og'irligini muvofiqlashtiradi lekin bu ro'y berish uchun har bir odamdan o'zining muayyan vaqti talab qilinadi misol uchun ro'zaning oxirgi kuniga kelib oriq odam 2 kilogramgacha vazn yo'qotishi mumkin semiz odam esa 1 kilogramm vazn yo'qotishi mumkin siz bu qanchalik adolatsizlik va qo'rqinchli deysiz lekin agar ro'zalar muntazam xususiyatga ega bo'lsa va ular tugaganidan so'ng organizm to'g'ri ovqatlanishga ega bo'lsa u holda muvozanat tiklanadi ya'ni aynan oriq odam vazn to'play boshlaydi semiz odam esa uni yo'qota boshlaydi biz ro'zaning ko'p ajoyib oqibatlaridan ba'zilarinigina aytib o'tdik ular xudoni ulug'lash haqqi hurmati unga itoatkorlik uchun mukofot hisoblanadi ro'zaning yana bir necha ustunliklarini aytib o'tamiz quyidagilar ro'zaning natijasi hisoblanadi Roza o'zini intizomga solishni tarbiyalash zararli odatlardan voz kechish va pirovardida ulardan qutulish qarish jarayonining sekinlashishi yangi kuchlarning quyilishi ortiqcha yog'dan xalos bo'lish tanadan va og'izdan keladigan yoqimsiz hiddan qutulish terining tozalanishi va ko'zning yolqinlanishi muntazam charchoqning ketishi fikrlash faoliyatining faollashuvi o'ziga baho berishning ortishi va qoniqish hissining paydo bo'lishi tushkunlik asab zo'riqishining olib tashlanishi va bezovtalikning bartaraf etilishi ovqatlanishga xarajatlarning kamayishi uyquning yaxshilanishi o'zini his qilishning yaxshilanishi va kelgusida butun tashqi ko'rinishning yaxshilanishi o'z hayotini tartibga solish agar hayotingizning qaysidir sohasi xudoning nazoratidan chiqayotgan bo'lsa unda alg'ov dalg'ov boshlanadi shunda hasad qo'rquv yolg'izlik siqilish behollik ovqatlanishda yomon odatlar shirinliklarga o'ch bo'lish giyohvand moddalar spirtli ichimliklar tamaki ortiqcha ovqatlanish o'zini yozg'irish tana mayinlari televizor jurnallar pessimistik fikrlar g'ururga berilish va boshqalar paydo bo'ladi bu ro'yxatni davom ettirish mumkin o'zini qo'lga olish bu ruhning mevasidir o'zini qo'lga olish mahoratining yo'qligi esa tanaviy urug' bo'lib shayton uning ustidan ertayu kech ishlaydi va hamma joyga ekishga urinadi axir odam nimadan yengilsin o'shaning quli bo'lur alg'ov dalg'ovlar hukmronlik qilayotgan hayot sog'lik bilan kelisha olmaydi hech qachon sizni boshqarayotgan narsa sizni nazoratda ushlab turadi biroq ro'za va ibodat darhol hayotingizga bo'lgan har qanday salbiy ta'sirni yo'qotadi va bu sodir bo'lishi uchun uzoq ro'za tutish shart emas hatto muntazam ravishda haftasiga bir kunlik ro'za ham asta sekin hayotingizni o'zgartirib uni xudoning nazoratiga qaytarishi mumkin qoida tariqasida o'z hayotimizdagi tartibsizlikni ko'pincha sezmaymiz lekin uni aniqlaganimizda xudoga ibodat qilib va ro'za tutib iltijo qila boshlaymiz siz tanangiz ong va ruhingiz tinchlik va xotirjamlikka qanday tez ega bo'la boshlaganini ko'rib hayratga tushasiz ro'za sizga xudoga yaqinlashishingizga hayotga yangicha qarashingizga va o'z muammolaringizning qiyinchiligini baholashingizga ko'maklashadi va tez orada alg'ov dalg'ov hissi bevosita iblisdan kelib chiqyapti degan xulosaga kelasiz ro'za va ibodat tufayli uning sizning hayotingiz ustidan hukmronligi to'liq buziladi masalan bir kunlik yoki uch kunlik ro'zadan so'ng men qo'rquv va siqilish hissidan to'la qutuldim agar sizning tana maylingiz nazoratdan chiqib ketsa faqat ro'za sizni ruhga itoat qilishga olib keladi ro'za vaqtida xudoning qadriyatlariga murojaat qilishga ko'proq imkoniyatlar paydo bo'ladi lekin buning uchun ichki intizomli odamlar bo'lishga intilish zarur ro'zani qanday tutish kerak ro'zaning 3 ta turi bor mutlaqo qisman va odatdagi mutlaqo ro'za vaqtida na ichish na yeyish mumkin emas lekin men ro'za tutuvchi suvdan voz kechishi kerak ekanligiga qo'shilmayman ke agar o'zining eng mashhur 40 kunlik ro'zasi vaqtida iso suv ichgan ekan nega endi biz sog'ligimizga zarar keltiradigan tajribani qo'llashimiz kerak qisman ro'za vaqtida siz sharbatlar yoki tibbiyot ko'rsatmalariga binoan sabzavotlar bilan cheklanasiz odatdagi ro'za vaqtida faqat suv ichish mumkin ro'zaning aynan shu turi haqida kitobimizda so'z yuritiladi bunday ro'zani tibbiy ko'rsatmalarga binoan qisman ro'za to'g'ri kelmaydi deb belgilangan odamlardan tashqari hamma odamlarga tanlab olishni tavsiya qilaman hayotdagi hamma narsa kabi ro'za ham aniq tashkil qilish va qaysidir ma'noda rejalashtirishga muhtoj avvalambor uning davomiyligi haqidagi masalani hal qilib olish zarur agar tanangizning ro'zaga tayyorlanishini hisobga olsak bu juda muhim holat agar siz bir kunlik yoki uch kunlik ro'za tutishga qaror qilgan bo'lsangiz tana va aqlingiz shunga moslanadi qancha vaqt ro'zaga chiday olishingiz haqida tashvishlanishga o'rin yo'q bunday yondashuv samarali bo'ladi deb hisoblamaslik kerak eng muhimi siz ro'zani xudoga bag'ishlayapsiz shuning uchun u bilan ro'zaning davomiyligi boshlash va tugatish muddatlari haqidagi muayyan masalalarni muhokama qilib olishingiz zarur xudo hech qanday hisob kitoblar yuritmaydi shuning uchun agar siz uch kunlik ro'za tutishga moslangan bo'lsangizu faqat ikki kungina chiday olgan bo'lsangiz xafa bo'lmang xudo har qanday holatda ham qaroringizga hurmat bilan munosabatda bo'ladi hayotdagi har qanday voqea kabi ro'zaga ham tayyorlanishingiz va o'zingizni to'g'rilab olishingiz zarurligini esda tuting ro'zadan o'zingizning yomon odatlaringizdan qutulishning yana bir vositasi sifatida foydalanmang buning o'rniga uning vaqt doiralarini xotirjam belgilab olishga harakat qiling muqaddas kitobda davomiyligi bir uch yetti o'n va qirq kun bo'lgan ro'zalarning misollari bor agar siz uch kundan ortiq ro'za tutishga qaror qilgan bo'lsangiz ilovada keltirilgan kitoblardan tavsiyanomalar olishingiz yoki parhezshunosdan maslahat olishingiz mumkin ro'zangiz qancha uzoq bo'lsa uning bo'lib o'tishi haqidagi va yanada muhimrog'i qanday qilib ro'zadan chiqish to'g'risidagi bilimlaringiz shunchalik chuqur bo'lishi kerak mening kitobim sahifalaridan uch kunlik ro'za haqida axborot -ah olasiz uzoqroq muddatli ro'za tutishingiz uchun sizga bu kitob chegaralaridan chiqib ketadigan maxsus bilimlar kerak bo'ladi avvalambor shuni ta'kidlamoqchimanki ro'zani jazo deb emas imtiyoz deb qabul qilish kerak ro'za tutishdan qo'rqish emas uni tutishga intilish kerak hisobga oling ro'za ochlikdan o'lishni nazarda tutmaydi uning mazmuni ovqatlanishdan tiyilishdir ro'zaga bag'ishlangan vazlardan birida qavimboshi jek hayfard shunday degan ro'za taqrirlanish emas ibodat bo'lishi zarur shunday ekan ro'zaga xuddi og'ir yuk deb munosabatda de bo'lmang balki uning ajoyib natijalari va xudoni qanchalik sevishingiz va unga xizmat qilishingiz haqida o'ylang shaxsan xudo sizni qanday yo'naltirishiga qarab men har yili bir haftada yigirma to'rt yoki o'ttiz olti soat ro'za tutishni tavsiya qilaman bunday ro'zalarning muntazamligi ham ruhiy ham jismoniy ma'noda intizomga soladi umuman bu siz bajarishingiz shart bo'lgan talab emas oddiy tavsiya derek prins ro'za uchun qo'llanma nomli maqolada quyidagilarni yozgan ro'zani o'z hayotining bir qismi qilishga qaror qilgan har bir masihiy kishi haftada buning uchun vaqt topishi kerak shunda ro'za xuddi ibodat kabi doimiy ruhiy amaliyotning bir qismiga aylanadi biroq muntazam har kunlik ro'za bilan bir qatorda muqaddas ruh bizni qat'iyroq va uzoqroq ro'zaga chaqiradigan alohida holatlarni ham hisobga olish kerak agar siz hech qachon ro'za tutmagan bo'lsangiz shoshilish kerak emas avvaliga hech bo'lmaganda bitta ovqatlanishni o'tkazib yuborishga urinib ko'ring suv iching kalom o'qing va ibodat qiling shunga tayyor ekanligingizni sezsangiz keyin 2 marta ovqatlanishni o'tkazib yuboring muvaffaqiyatli chiqsa keyingi haftadan 3 ta ovqatlanishni o'tkazib yuboring agar 2 oy davomida siz har haftada 24 soatlik ro'zaga chiday olsangiz o'ttiz soatligiga o'tishingiz mumkin bu shuni anglatadiki siz bir kunda 3 ta ovqatlanishni o'tkazib yuborasiz va faqat keyingi kuni ertalab dasturxon atrofiga o'tirasiz shunday qilib o'zingizni uch kunlik ro'zaga tayyorlab borasiz ilgari men bir yoki ikki marta ovqatlanishni o'tkazib yuborsam o'lib qolsam kerak deb o'ylardim qanday xato qilgan ekanman o'lim yaqinlashayotganini sezish o'rniga men hayotiy kuchlar quyilayotganini payqadim ro'za nafaqat zarar yetkazmasligi balki menga yordam berishiga ishonch hosil qilgach men ro'zalarni tobora yengilroq tutadigan bo'ldim qancha ko'p ro'za tutsangiz bu sizga shunchalik oson bo'lib boradi men har haftada muntazam ravishda yigirma to'rt soatlik ro'zaning takrorlanishini nazarda tutyapman shunda ko'proq toshqonlar va taksillar chiqarib yuboriladi va siz o'zingizni yaxshiroq his qilasiz boshqa bir haddan oshishdan qoching va ro'za ishqiboziga aylanib qolmang chunki bu sizning xudo bilan munosabatlaringizga taalluqli va menimcha xudo ro'zani suiiste'mol qilishga chaqirmaydi va uzluksiz navbat o'rnatmagan marhamat qilib xayolingizdan men ko'p yillar davomida har xil bo'lmag'ur narsalarni iste'mol qilib keldim va har xil dorilar ichdim birdaniga qirq kunlik ro'za tutganim yaxshi degan fikrni chiqarib tashlang bu haftada uch kunga yaxshi chidadim demak kelgusi haftadan boshlab o'n kun ro'za tutishim mumkin degan fikrni o'zingizdan nari qo'ying esda tuting ro'za xudoga bag'ishlangan va muqaddas ruh rahbarligi ostida bo'lib o'tadi shoshilmang va qanday eplashingizni ko'rish uchun yigirma to'rt soatlik ro'zadan boshlang u sizni qayerga boshlab borishiga qarab ibodatlaringiz va ro'zangiz vaqti o'zgarishi mumkin ammo ruh sizni boshqarsa siz qonunning amri ostida emassiz ro'za tutishga qaror qilganlar uchun tavsiya birinchi ro'za tutishni davom etish muddatini aniqlang xudoga uni boshlash va tugatish bo'yicha shuningdek ro'za vaqtida o'z ibodatlaringizning bosh mavzusi to'g'risida murojaat qiling ikkinchi ro'za tutishdan oldin toza suv zaxirasini ta'minlang

to'rtinchi ro'za tutishdan oldin qat'iy parhizga amal qiling ko'proq mevalar va sabzavotlar iste'mol qiling salbiy ro'yxatga kiritilgan mahsulotlardan voz keching bu sizni ro'zaga kirishingiz uchun yordam beradi va uning samaradorligini oshiradi sizning tanangizni sifatsiz mahsulotlar qoldig'idan xalos bo'lishini osonlashtiradi va uning boshqa tizimlari yanada faolroq ishlay boshlaydi beshinchi o'tli choyga e'tiborsiz bo'lmang bu tabiiy vosita tana uchun yumshoq va yaxshi ta'sir ko'rsatadi siz agar ro'za tutishdan oldin iliq ich turadigan choydan ichib olsangiz qabziyat kabi muammoni oldini olgan bo'lasiz oltinchi ro'za vaqtida biror narsani bilmasdan yeb qo'ysangiz noumid bo'lmang iso masih nomi bilan ovqatni marhamatlang va ro'za tutishga qayting qavmboshi jek hayfordning aytishicha xudo sizning vazningizni o'lchamaydi u sizning qalbingizga boqadi yettinchi choshgohda soat larga nima bo'lyapti ekan deb oshxonaga bormang sizning muammolaringiz oshxonaga yetib bormasdan boshlanadi sakkizinchi ro'za vaqtida og'ir bo'lmagan jismoniy mashqlar bajaring bu sizni to'g'ri nafas olishingizga yordam beradi va poklanish jarayoniga yordam beradi kuchli jismoniy ishlardan voz kechishga to'g'ri keladi to'qqizinchi o'zingiz uchun to'laqonli dam olishingiz uchun sharoit yarating men sizga ishingizni tashlab uyda o'tiring deb aytganim yo'q ammo sizni ro'za tutish uchun kamroq kuch berib ishlaydigan ishlar bilan shug'ullaning demoqchiman uyquga to'ymaslik ko'p soatlik ish va kundalik ortiqcha harakat ro'za tutishni qiyinlashtiradi agar og'ir ishdan so'ng darmonsizlik va charchoq his etsangiz dam olish va bir oz uxlab olish uchun vaqt toping o'ninchi ro'za vaqtida eshayo payg'ambar kitobining ellik sakkizinchi bobini o'qing o'n birinchi ham ruhiy ham jismoniy sog'liqqa yaqinlashishning yetti qadamiga ahamiyatsiz bo'lmang ro'za vaqtida ichki xotirjamlikni saqlang kerakli hajmda suv iching uncha murakkab bo'lmagan jismoniy mashqlar bajaring toza havoda va quyoshli joyda vaqtingizni o'tkazing hamda to'laqonli dam oling o'n ikkinchi har kuni yoki kun ora dush yoki vanna qabul qiling chunki tana teshikchalari orqali juda ko'p zararli moddalar ajralib chiqadi tanani har kuni yuvish majburiydir sizga dastmol dastmolqovoq va cho'tka yordam beradi 13- sauna yoki jakuziga ketayotib ehtiyot bo'ling sauna yoki gidromassaj vannalar kuchli bo'shashtirish xususiyatiga ega bo'lib ro'za tutishi vaqtida ulardan foydalanishdan o'zingizni tiying ayniqsa boshingiz aylansa yoki o'zingizni yomon his etsangiz agar siz saunaga borib u yerda jakuzida bir pas erkalanib yotmoqchi bo'lsangiz iltimos u yerda yolg'iz qolmang chunki hushingizni yo'qotib jarohat olishingiz mumkin o'n to'rtinchi natriy sodasiga bir necha limon suvi tomchilansa yoqimsiz hiddan xalos bo'lasiz bunga limon kislotasi emas yangi limon yaraydi 15- pazandachilikka ki oid kitoblar va ovqat retseptlari yozilgan rasm jurnallarni ko'rishdan saqlaning televizor e'lonlari undan ham ko'ra ko'proq xavflidir agar ro'za paytida sizga oila a'zolaringiz uchun ovqat tayyorlashingiz kerak bo'lsa quyidagi maslahatga amal qiling oldindan tayyorlangan ovqatni muzlating chunki ularni tezda esitib iste'mol qilish vasvasasiga tushmaysiz ro'za tutish paytida yoqtirgan ovqatlaringizni tayyorlashingiz kerak emas o'n oltinchi ro'za vaqtida katta harorat ta'siridan ehtiyot bo'ling o'n yettinchi agar sovuq his qilsangiz iliq suv iching do'lana moychechak yoki yalpiz damlamasi yaxshi isitadi o'n sakkizinchi vitaminlar yoki dorilarni ichishdan voz keching juda bo'lmaydigan holatlar bundan mustasno har qanday xab dorilarni qoringa ichish sog'liq uchun zararli agar ularni ichmaslik mumkin bo'lmasa xavdorini mayda kukun holatiga keltirib yanchib suvga aralashtiring o'n to'qqizinchi hech qaysi holatda alkogol choy qahva turli sharbatlarni ichmang va chekmang ular asta sekinlik bilan bo'lsa-da sizni o'ldiradi shunga umid qilamanki mazkur kitobni qiziqish bilan o'qiyotganlar bunday zararli odatlardan qutilgan. ro'za tutayotganlardan biri chekishini o'ylasam meni titratib yuboradi iltimos bunday qilmang 20. ro'zaning oxirigacha o'zingizni qattiq tiyib turishga sabr qiling shundan so'ng o'zingizga bo'lgan munosabatingiz o'zgaradi zaharli moddalardan qutulish alomatlari ro'za zaharli moddalardan tez qutulish uchun yordam beradi shuning uchun ichki organlarning tashqi alomatlariga e'tibor berish kerak quyidagi alomatlar zaharli moddalar bilan birga yo'qoladi oq qirov bosgan til ichaklarda zaharli moddalar borligidan dalolat beradi oq qirov qanchalik ko'p bo'lsa tozalanishga shunchalik ehtiyoj kuchlidir og'izdagi badbo'y hidni yo'qotish uchun ichimlik suviga bir necha tomchi limon suvini qo'shib yuborsangiz sizda tozalash va dezinfeksiya qiluvchi tarkib paydo bo'ladi poklanish jarayoni qanday ketayotganini ko'rish uchun vaqti vaqti bilan tilingizni tekshirib ko'ring bosh og'rig'i bu Bo sizning tanangiz uzoq vaqt davomida sifatsiz oziq ovqat va alkogolsiz ichimlik qahva va boshqalardan azoblanib bu zararli ovqatlarni juda katta zo'r berish orqali hazm qilish va zaharli moddalardan qutulishga harakat qilganidan dalolat beradi agar birinchi ro'za kuni boshingizda chidab bo'lmaydigan darajada og'riq sezsangiz va og'riq qoldiruvchi xab dori ichishga tayyor bo'lsangiz iltimos buni och qoringa qilmang xab dorini mayda kukun holatiga keltirgunga qadar yanchib shundan so'ng uyda tayyorlangan olma pyuresi yoki suv qo'shilgan sharbat ichiga soling shundan so'ng bosh og'rig'ingiz yo'qoladi yodda tuting bosh og'rig'i zaharli moddalar bilan birga yo'qoladi ko'ngil aynishi va hattoki qusish bu zaharli moddalarni oshqozonda ko'payib ketganligidan dalolat beradi agar ko'ngil aynishi o'tib ketsa unda sizda tashvishlanish uchun hojat yo'q bu organizmning poklanishi uchun to'g'ri holatdir issiq ichimlik bir yoki ikki piyola yalpiz choyi juda foyda beradi holsizlik bosh aylanishi bu bo, ro'za tutish paytida oddiy holat bo'lib alohida tashvish tug'dirmasligi kerak ammo bu holat ro'za tutishni to'xtatish uchun kuchli yoki chidab bo'lmas darajada bo'lsa bundan istisnodir ro'za tutishni to'xtatganingizdan so'ng yangitdan ro'za tutishdan oldin ikki hafta o'tkazib to'g'ri ovqatlanish ruhiy va jismoniy salomatlik uchun boshqa qadamlarni bajarishingiz kerak ro'za tutganimdan tizzalarimda darmon yo'q deb yozilgan zabr kitobining bir yuz sakkizinchi bob yigirma to'rtinchi oyatida ichki organlarning zaharli moddalardan tozalanishi tufayli ro'za paytida ham uyqu buzilishi notinch uyqu yoki kechasi yomon tushlar ko'rish kuzatiladi bular sizni tashvishlantirishi kerak emas chunki siz ovqat hazm qilish uchun quvvat sarf qilmaysiz sizga uzoq va chuqur uxlash kerak emas sovqotish qotish hissi titroq tozalanish vaqtida paydo bo'ladigan juda keng tarqalgan belgi yozda u hatto yoqimli lekin qishda sovuq qotgan bo'lsangiz bir piyola iliq suv yoki o'simlik choyi ichib oling qo'llar boldirlar va oyoqlarning tomir tortishishi ro'zani uzoq tutish paytida sodir bo'ladi lekin bir kunlik va uch kunlik ro'zada ham bular istisno qilinmaydi bu haqda garold smit shunday yozadi tomir tortishishi mushaklarning spazmatik qisqarishining natijasidir spazmlarning sababi katta ichakda to'plangan najasning harakati yoki ichakda uzoq vaqt turg'unligidan kelib chiqadigan gazlarning to'planishi bo'lishi mumkin bundan kelib chiqadiki qanchalik kam spazmlar paydo bo'lsa shunchalik ichaklaringiz tozaligidan dalolat beradi shunday qilib bu hodisa xavfli emas va odatda tezda o'tib ketadi shamollash kasalliklarining belgilari jumladan burun va burun bo'shliqlarining tiqilishi shu sabablarga ko'ra tana zaharli moddalardan qutulish uchun harakat qilayotganini ko'rsatadi har bir ro'za tutishda bu alomatlar kamayib boraveradi va ve oxir oqibat ular jismoniy va ruhiy salomatligingiz uchun 7 qadamning barchasiga amal qilgan bo'lsangiz butunlay yo'qoladi agar ro'za paytida sizda yuqoridagi alomatlar paydo bo'lsa xudo sizga ro'za haqida unutishni va nonushta uchun o'nlab bulkani yeyish va bir chashka qahvani ichishni buyurdi degani emas u siz o'ylaganingizdan ham ko'prog'i degan ma'noni anglatadi aslida siz bilan sodir bo'ladigan hamma narsa sizning shifolanish jarayoningizdan dalolat beradi qancha ko'p shifo topsangiz ro'za tutishingiz shunchalik oson bo'ladi agar tozalanish belgilari siz uchun juda zerikarli bo'lsa yangi siqilgan sharbatni suv bilan biroz suyultirib iching apelsin sharbatining uchdan bir qismi qo'shib tayyorlangan suv yoki o'zingizni didingizga ko'ra pishirilgan sabzavot qaynatmasi juda yaxshi yordam beradi lekin men o'z parhesshunosim retseptidan foydalanishni afzal ko'raman bu taom vitaminlarga boy u kuchga kuch qo'shadi shuning uchun ro'za tutish davriga moslashish uchun juda ham mos keladi sabzavotli qaynatma sho'rvaning tayyorlanishi 1 dona piyoz 1 dona kartoshka 2 dona sabzi 2 poya selderey tozalangan sabzavotlarni burchak shaklida kesing bir oz suv qo'shib qaynating bir soatdan o'tgach qaynatma sho'rva tayyor bo'lganda uni suzish kerak tozalanishning bir necha belgilari paydo bo'lishi parxeshunoslar tili bilan aytilgan shifo inqirozi deb atalgan davrni bosib o'tayotganingizni ko'rsatadi doktor bernard jenson o'zining tabiat davolaydi nomli kitobida shunday yozadi shifo inqirozi tanani to'plangan zararli moddalardan ozod qilish jarayonidir ayni paytda eski hujayralar yangilari bilan almashtiriladi buning natijasidan zaharli moddalardan ozod bo'ladi takror aytaman shifo inqirozida siz qo'rqishingiz kerak bo'lgan hech narsa yo'q aksincha uni quvonch bilan qabul qilishingiz kerak shifobaxsh inqiroz tanangizning ifloslanish darajasiga qarab bir necha soatdan bir necha kungacha davom etishi mumkin bu davrda siz yotoqda yotishingiz va o'zingizga yaxshi dam berganingiz ma'qul tozalanishning yuqorida bayon qilingan barcha alomatlari shifo topayotganingizdan dalolat beradi bu quvonch uchun sabab emasmi ular yo'qoladi va siz mukofot tariqasida mustahkam sog'liq va uzoq umrni qo'lga kiritasiz agar yuqorida aytilgan poklanish alomatlari sizni juda ham bezovta qilsa ro'zani buzib boshqa vaqtga o'tkazing o'zingizni ayblamang bu yo'lda sekinroq harakat qilishingiz va parhezga ko'proq e'tibor berishingiz kerak ruhiy va jismoniy salomatlik uchun yetti qadamning boshqa birortasi bilan bir necha hafta davomida ishlang bu sizda keyingi ro'za tutish uchun kuch to'plashga yordam beradi har bir yangi urinishda noxush alomatlar tobora zaifroq bo'lib ko'rinaveradi va oxir oqibat siz ularni unutasiz klizma kerakmi ba'zi shifokorlar ichakda hech qanday chiruvchi moddalar qolmasligi uchun klizma qilish ro'za paytidan klizmadan majburiy foydalanishni talab qilishadi boshqalari esa ular bilan qat'iyan rozi bo'lmaydilar va klizma ichakning normal faoliyati uchun zarur bo'lgan foydali bakteriyalarni yuvib chiqaradi deya klizmadan foydalanish xavfini ko'rishadi bu haqda men nima deya olaman men klizma qilishda noto'g'ri yoki g'ayritabiiy narsani ko'rmayapman lekin mutlaqo sog'lom tanaga klizma muhtoj emas deya hisoblayman klizma faqat ichakka suv quyish bo'lib aslida tabiiy tozalash usuli hisoblanadi men ba'zi odamlarga bunday tartib kerak deya inkor qilmayman shuningdek men ko'p odamlar tananing o'zi bajarayotgan vazifani klizmaga topshirib uning yordamidan ko'p foydalanishadi deya hisoblayman ehtimol har bir insonning tanlovi uning salomatligi va ichagining ifloslanish darajasiga bog'liqdir albatta tanani zaharli moddalar bilan zaharlashdan ko'ra klizma olish yaxshi biroq yaxshi jismoniy holatda klizmaning foydasidan ko'ra zararli ekanligi yaqqol ko'rinib turibdi kimki bunday qaror qabul qilishi kerak bo'lsa u sizmi yoki sizning parhezchi shifokoringizmi u oqilona muvozanat tamoyiliga asoslangan bo'lishi kerak ochlik xuruji ro'za paytida siz ochlik xurujidan aziyat chekishingiz mumkin ammo ular ovqat yeyish uchun haqiqiy ehtiyoj emas balki ma'lum bir oziq ovqatga bo'lgan istagingiz va nimanidir chaynash odati deb tushunish kerak agar sizda oziqlantiruvchi moddalar yetarli bo'lsadan tam retseptorlaringiz o'tkir hissiyotlarga tashnab bo'lsin oshqozon uniga e'tibor yo'qligidan xafa bo'ladi uzoq muddat ro'za tutishda oshqozondagi ochlik xuruji hissi ikkinchi yoki uchinchi kunida yo'qoladi ba'zi dalillarga ko'ra ochlik hissi ham yo'qoladi garchi u har doim har kimda sodir bo'lmaydi ko'pchiligimizni hali ovqat yeyish istagi tark etmaydi lekin vasvasaning tabiati o'zgarmoqda misol uchun shokolad meni o'ziga jalb etmaydi lekin men olma papaya avokado yoki pishirilgan kartoshkani orzu qilaman agar ro'za boshlanishidan oldin past kaloriyali parhez bilan cheklanib ro'za tutsangiz unda ro'za paytidan sizda juda ko'p muammo bo'lishi mumkin shuning uchun ro'zadan oldin siz bag'oyat donolik va intizomiylikni ko'rsatib xudoning rejasiga muvofiq ovqatlanishingiz kerak ro'za tutishdan oldingi ochlik ovqat hazm qilish organlari faoliyatining jiddiy buzilishlariga olib keladi bunga har qanday holatda ham yo'l qo'ymaslik kerak ochlikni zaiflashtirish uchun bir oz iliq suv iching va ibodat qiling agar bu yordam bermasa suvga bir, bir necha tomchi limon sharbati qo'shing ochlik sizga ishlashga va dam olishga xalaqit bersa bir stakan o'simlik choyi yoki sabzabot suvi iching ro'za tutishga moslashish jarayonida ochlik xuruji yo'qoladi siz bu xurujlar davrida doimo nimani istayotganingiz qaysi ovqatlar haqida tinmay o'ylayotganingizga e'tibor bering ehtimol tanangiz siz o'ylayotgan oziq ovqat bilan to'lib ketgandir va ularni iste'mol qilish istagi esa ularga oshiqcha sezuvchanligingiz tufaylidir misol uchun men ro'zada nonga bo'lgan havasimni yenga olmasdim aynan shu paytda men o'zimda bug'doy allergiyasining barcha belgilari borligini payqadim men ovqatlanish parhezimdan bug'doyni olib tashlaganimdan keyin allergiya o'tib ketdi va hech qachon qaytib kelmadi men hali ham vaqti vaqti bilan bu mahsulotdan kam kam foydalanaman lekin men haddimni bilmasam va keragidan ortiqcha iste'mol qilsam u yana o'zini his qildiradi men yana bir kashfiyot qildim uyda non pishirishda donalarni oldindan maydalab qo'yganimda allergiya alomatlarini kuzatmayman parhezchi shifokorim menga uch kun davomida yanchilgan bug'doy o'zining dastlabki kimyoviy tarkibini o'zgartirmaydi ammo keyin o'zgaradi va allergik reaksiyaga olib keladi deb tushuntirdi va yana men bir karra tabiiy mahsulotlardan xudo tomonidan yaratilgan shaklda foydalansak ular organizmga foydali ta'sir qilishiga ishonch hosil qildim men sizning tanangiz ma'lum bir oziq ovqatga bo'lgan havasingizga behad murosasizlik bildiradi deb ta'kidlamoqchi emasman balki siz qandaydir mahsulotni juda tez tez iste'mol qilishingizni qayd etib o'tmoqchiman xolos qisqa muddatli ro'za uchun misollar yigirma to'rt soat davom etadigan ro'za dushanba kuni kechki soat oltida kechki ovqatdan so'ng ovqatlanishni to'xtating seshanba kuni tushdan keyin hech narsa yemang va faqat suv iching seshanba kuni kechqurun soat oltidan keyin har qanday meva yoki sabzavotli salat yoki dimlangan kartoshka bilan xohlagan sabzavot salat yoki pishirilgan kartoshka yeng go'sht yoki pishloq kabi ovqatlarni iste'mol qilish juda oz miqdorda ruxsat etiladi bir oz uzoqroq ro'za dushanba kuni peshindan keyin yengil tushlikdan so'ng ovqatlanishni to'xtating dushanba kuni kunning qolgan qismi va seshanbada kun bo'yi hech narsa yemang va faqat suv iching seshanba oqshomida soat besh oltilarda mevali yoki sabzavotli salat yoki dimlangan sabzavot va pishirilgan kartoshkani iste'mol qiling 36 soat davom etgan ro'za dushanba kuni kechki soat 6 da kechki ovqatdan so'ng hech nima iste'mol qilmang butun kun va seshanba kechqurun hech narsa yemang va faqat suv iching chorshanba kuni ertalab yangi yoki pishirilgan olma va papaya bilan ro'zani tez tugating tushlik uchun yangi sabzavot salati yoki pishirilgan kartoshka bilan dimlangan sabzavot yeng uch kunlik ro'za dushanba kuni kechki soat besh oltida kechki ovqatdan so'ng ovqatlanishni to'xtating seshanba chorshanba va payshanba kunlari hech narsa yemang va faqat suv iching payshanba kechasi yoki juma kuni ertalab yangi olma yoki uy sharoitida tayyorlangan olmali pyure apelsin yoki papaya yeng boshqa hech narsa yemang juma kuni nonushta uchun yangi sabzavotdan tayyorlangan salat yoki pishirilgan kartoshka bilan qattiq kabi yengil narsalar dimlangan sabzavotlar yeng ovqat yeyish vasvasasiga qarshi qanday kurashish kerak hayotni do'stona bayramsiz tasavvur qila olmaydiganlar uchun ro'za tutish ayniqsa qiyin sevimli do'stlaringiz bilan qurshalgan stol atrofidagi muloqot har doim quvonch keltiradi va yurakni isitadi va bu vasvasaga qarshi turish uchun kuch topishingiz kerak bir kuni juda yaqin do'stlarimiz bo'lgan cho'pon va uning xotini bizni kechki ovqatga taklif qilishdi uyning bekasi ko'p mazali ovqatlar tayyorlagan ekan biz stolga o'tirganimizda u bizga ro'za tutganini xabar qildi ayol uchrashuvimiz rejalashtirilgandan oldin rabbim uni uzoq vaqt ro'za tutishini buyurganini biroq u biz bilan muloqot qilish imkoniyatini boy berishni istamaganini aytdi shunga qaramay bekaning ro'zasi go'zal oqshomga soya solmadi biz bilan birga quvonib o'zini bir narsadan mahrum etilgandek his qilmagan bu ayolga havas qildim ehtimol hamma ham bunga qodir emasdir va men bunga amin emasman lekin stol atrofida odamlar bilan muloqot qilish va ayni paytda ro'zani tutish mumkinligini bilaman o'rtoqlik muhitida buni hech kim sezmaydi agar oldinda kutayotgan quvonch haqida unutmasangiz sinovga bardosh bera olasiz ro'za ba'zan juda oson kechadi ba'zan esa u ochlik xurujlari bilan haqiqiy jangga aylanadi odatda qiyin ro'za sababini yoki ro'za tutishdan oldin organizmga yoqimsiz ta'sir ko'rsatuvchi tashqi omillardan yoki sifatsiz ovqatdan yoki faol harakat yo'qligidan uyqusizlikdan qattiq stressdan ko'rish mumkin bunday holatda siz o'zingizni safarbar qilishingiz va butun kuchingizni to'plab ro'zani davom ettirish va yakunlash uchun barcha ichki resurslardan foydalanishingiz kerak quyida shu kabi holatlarda menga yordam bergan bir nechta iboralarni sanab o'taman ular sizga ham yordam berishiga ishonchim komil ochlik xuruji paytida o'zingizga nima deysiz birinchisi rabbimga itoat uchun ro'za tutaman ikkinchisi men ro'zani tanlayman chunki hayotimda boshqa odamlarning hayotida bo'lgani kabi uloqtirib tashlanishi kerak bo'lgan ruhiy yuk bor uchinchisi hayotimni ilohiy qudrat bilan to'ldirmoqchi bo'lganim uchun ro'zani tanlayman to'rtinchisi ro'za paytida men aniq muammolarim uchun ibodat qilaman va ularni hal qilish men uchun juda muhim men ro'zani davom ettirishim kerak beshinchisi o'z oldimga qo'ygan maqsadlarim men uchun shu qadar muhimki ro'zani davom ettirishim kerak buning uchun qisqa vaqt ovqatlanishdan bosh tortishga to'g'ri keladi oltinchisi endi mening hayotimda juda muhim narsa sodir bo'lib oziq ovqatga bo'lgan ehtiyojimni qondirish orqa o'ringa o'tadi yettinchisi hozir ro'zani buzish endi menga oxirigacha chidaganimda his qiladigan qoniqishni bermaydi sakkizinchisi menga kuch quvvat beradigan iso masihning madadi bilan har narsani qila olaman ochlik xuruji paytida o'zingiz haqingizda qaysi yolg'onni rad qilish kerak birinchisi o'zingni ko'p qiynama ikkinchisi bu ro'za menga faqatgina salbiy his tuyg'ularni keltirib chiqaradi uchinchisi mendagi bosh og'riq va bemadorlik ro'zamni tugatish uchun xudodan kelgan belgi bo'lsa kerak kim ham o'zini shunday qiynashga rozi bo'ladi to'rtinchisi ro'za boshlaganimni hech kim bilmaydi ro'zani to'xtatishimni esa hech kim bilolmaydi beshinchisi men jismoniy va ruhiy salomatligim uchun barcha boshqa qadamlarni bajaraman shuning uchun ro'za tutishga e'tiborsizlik bilan qarayman oltinchisi ehtimol ro'za ularning qismati ekanligini his qiladigan odamlar bor ammo menga bu berilmagan yettinchisi hech narsaga erisha olmayman bu fikrdan qaytganim yaxshiroq ochlik xuruji paytida o'zingiz haqingizda qanday yolg'onni qabul qilmaslik kerak birinchisi iloji boricha tezroq oshxonadan chiqing ikkinchisi xudoning kalomini o'qing ayniqsa ishayo payg'ambar kitobining ellik sakkizinchi bobini uchinchisi iliq limonli choy o'simlik choyi damlab yoki sabzavotli qaynatma bilan iliq suv ichish to'rtinchisi fikrlaringizni o'zingizni qiziqtirgan mavzuga qarating beshinchisi yotib bir oz mizg'ib oling oltinchisi sayrga chiqing yettinchisi ombordagi narsalarni saralashni boshlang sakkizinchisi agar hech narsa yordam bermasa kiyimingizni yeching va oynada o'z sonlaringizga boqing ko'p hollarda bu samara beradi ro'zadan qanday chiqish kerak mendan keyin takrorlang ro'zadan chiqish ham ro'za kabi muhimdir va yana ro'zaning oxiri ro'zaning o'zi kabi vojibdir agar ro'za tutganingizdan so'ng siz ko'proq ovqatlanib olsangiz va ovqatga palapartishi bo'lsangiz siz behuda ro'za tutgansiz deb hisoblashingiz mumkin ro'zadan asta sekin ehtiyotkorlik bilan shoshilmasdan chiqish kerak sizning ro'za tutishingiz qanchalik davom etgan bo'lsin undan shunday asta sekinlik bilan chiqish kerak umid qilamanki ro'za tutganingizdan so'ng sizda taom iste'mol qilish masalasiga yanada oqilona va e'tiborliroq yondashish istagi paydo bo'ladi shu munosabat bilan uchta qoidani bilish foydalidir birinchi qoida ro'zadan so'ng ortiqcha ovqat yemaslik kerak bu esa tez tez uchraydigan ammo keng tarqalgan xatodir ortiqcha ovqatlanishdan ko'ra yomonroq narsani o'ylab topish qiyin ro'za paytidan sizning oshqozoningiz kichiklashganini unutmang shuning uchun siz avvalgidek ko'p oziq ovqat iste'mol qilishingiz shart emas idishga ovqat solganingizda sizning oshqozoningiz kichrayganligini unutmang siz ko'zingiz bilan nima ko'rinsin shuni yeyishga tayyorsiz shuning uchun ovqatning hajmini sizning ko'zlaringiz emas oshqozoningiz aytib bersin ro'zadan chiqish ko'pincha og'riqli bo'lishi mumkin shuning uchun siz o'zingizni bosiq sokin va chidamli tutishingiz kerak ikkinchi qoida ro'zani tugatgach sabzavot yoki mevalarni xomicha yoki bug'da dimlab iste'mol qilish kerak ro'za tugaganidan so'ng hech qachon taomingiz tarkibiga go'sht sut yoki pishloqni qo'shmang har qanday holatda ham birinchi ikki ovqat ularsiz bo'lishi kerak har qanday holatda ham ro'zani yakunlashda sifatsiz mahsulotlardan foydalanmang oqibatlari juda dahshatli bo'lishi mumkin ro'za tutganingizdan so'ng siz iste'mol qilayotgan har bir taomga nisbatan sezuvchanlik kuchayadi siz yuqori sifatli oziq ovqatni juda yaxshi past sifatli oziq ovqatni esa juda og'riqli qabul qilasiz ro'zani yakunlab siz yangi siqilgan sabzavot yoki meva sharbatidan bir stakan ichishingiz mumkin ammo hech qanday sharoitda konserva mahsulotlarini iste'mol qilmang ro'zani tark etgan vaqtingizda sizning sezgit tamlaringiz oziq ovqat sifatiga o'ta sezgir bo'ladi bu imkoniyatdan foydalaning va o'zingizga eng toza va sog'lom oziq ovqat taklif eting iloji boricha uzoq vaqt davomida tozalangan mahsulotlar va turli zaravorlardan voz keching apelsin olma papaya yoki tarvuz bilan boshlang o'zingiz pishiradigan olmali pyure ham juda ajoyibdir uy sharoitida tayyorlangan olma pyuresi bir yoki ikkita olmani tozalab bo'laklarga bo'ling ularni yumshoq bo'lgunga qadar metal bug' pishirgichda pishiring pishgan olmalarni blenderga solib bug'da qolgan bir stakan suvning yarmini yoki 3 dan 2 qismini qo'shing va hammasini aralashtiring uzoq davom etgan ro'zadan so'ng to'yib ovqatlanish mening amaliyotimda bir marta bo'lgan xolos lekin men unga hech qachon qaytmasligim uchun o'sha bir marta yetarli bo'lgan o'shanda men zo'r berib yegan ovqatim har tomonlama toza va sog'lom bo'lsada og'ir kasal bo'lib qoldim men ro'za davomida o'zimni qanday yaxshi his qilsam undan so'ng o'zimni shunday jirkanch his qildim o'sha vaqtda men juda katta ahmoqona ish qildim qisqa ro'zadan keyin haddan tashqari ovqatlanishning og'ir oqibatlari haqida bilardim lekin uch kunlik ro'zadan keyin bu holat men bilan sodir bo'lishi mumkinligini tasavvurimga sig'dira olmasdim uchinchi qoida ro'zani tugatgach har bir ovqatlanish davomidan uch xil turdan ko'p bo'lmagan mahsulotlardan iste'mol qilishingizga ishonch hosil qiling misol uchun uch kunlik ro'zadan so'ng bu olma papaya va tarbuz bo'lishi mumkin albatta bir turdagi mevani iste'mol qilsangiz ham yetarli bo'ladi lekin har qanday holatda ham uchtadan ortiq bo'lmasin aks holda tanangizga juda katta yuk bo'lib tushadi agar sabzavot bilan boshlagan bo'lsangiz salat barglari to'g'ralgan avokado pomidor yoki selin sabzidan salat tayyorlang va unga bir dona pishirilgan kartoshka qo'shing ishoning 3 kunlik ro'zadan so'ng bu taom sizga shohona bo'lib tuyuladi agar oziq ovqat tarkibining oddiylik tamoyilini o'zgartirishga to'g'ri kelsa ham o'z taom nomangizga don qo'shishni boshlasangiz ham hech qachon mahsulot turlari soni uchtadan oshmasligi kerak misol uchun kurka tovug'ining to'shi jigarrang guruch va dimlangan sabzi bu go'zal tabiiy oddiy va sog'lom taom hisoblanadi agar ro'zadan so'ng bunday oziq ovqatni afzal ko'rsangiz o'zingizda ajoyib bir o'zgarishni hayrat bilan ko'rasiz yangi va tabiiy mahsulotlarni xudo tomonidan qanday yaratilgan bo'lsa o'sha shaklda iste'mol qilish istagi paydo bo'ladi kimyoviy yoki sun'iy moddalari bo'lgan mahsulotlarga sezgir bo'lishingiz ehtimoldan xoli emas va ro'zadan so'ng kunda olti sakkiz stakan suv ichishni unutmang va bu yerda zaravorlar tuz qalampir va shunga o'xshashlarni chiqarib yuborish kerak iloji boricha uzoqroq bu qoidalarga rioya qiling imkoni bo'lsa doimo ovqatni shoshilmasdan yaxshilab chaynab yeng yaxshilikka umid bog'lash siz bir yoki ikki oy davomida muntazam ravishda ro'za tutsangiz o'zingizda bo'ladigan ajoyib o'zgarishlarni ko'rasiz avvalo sog'ligingiz yaxshilanadi va o'zingizni kuchli va baquvvat his etasiz teringiz yanada toza silliq bo'ladi va chiroyli tus oladi nigohingiz ravshan bo'ladi ko'zlaringizda chaqnash paydo bo'ladi har bir ro'za bilan siz yosharasiz agar ro'za paytida bosh aylanishni his qilsangizda ayniqsa to'satdan o'rindan turganingizda ro'zadan so'ng nafaqat bosh aylanishidan qutulasiz balki fikringiz ham tiniqlashadi agar aniq ruhiy va jismoniy salomatlik uchun barcha amallarni aniq bajarsangiz siz ortiqcha vazndan xalos bo'lasiz uzoq muddat ro'za tutish vaqtida vazn yo'qotmaslikning yagona sababi barcha tana tizimlarining kuchli muvozanatin va uning yangi sharoitga moslasha olmasligidir bu holda muvozanatni tiklash uchun sizga ko'proq vaqt kerak bo'ladi shunga qaramay taslim bo'lmang ro'za orqali sizda ta'm bilish sezgilari o'zgaradi meva va sabzavot butun don va yong'oq kabi tabiiy mahsulotlar ta'mini qadrlashni boshlaysiz sog'ligingiz uchun zararli bo'lgan qayta ishlangan mahsulotlardan voz kechish istagi paydo bo'ladi agar ma'lum bir oziq ovqatga ta'bingizni yo'qotmasangiz ham uni yeyish tufayli keladigan oqibatlarga duch kelish istagini yo'qotasiz men hali ham pishiriqlarni iste'mol qilishni sevaman lekin o'zimni ko'proq sog'lom his qilgim keladi ro'za tutish va tanangizni zararli moddalardan tozalash tufayli nozik kunlar muntazam ravishda keladi va og'riqsiz o'tadi shuni bilingki uch kunlik yoki undan uzoq vaqt davomida ro'za tutish hayz siklini bir yoki ikki kun kechiktirishi mumkin ammo u osonroq kechadi va tezroq tugaydi men uchun bu dabrlar ro'za tutishimga qadar haqiqiy qiynoq edi ro'zadan keyin ular og'riqsiz va kamroq to'rt kundan to besh kunga qadar o'tib ketadigan bo'ldi ko'p ayollar ham yengillik his qiladilar sizni bezor qilgan tanangizdagi yoqimsiz hidlar va og'zingizdagi o'ziga xos tam yoqimsiz nafas va teridagi nuqsonlar yo'qoladi har bir ro'za bilan yoqimsiz tana hidlari zaiflashadi va tana zaharli moddalardan xalos bo'lganidan so'ng ular butunlay yo'qoladi ro'za tufayli sizning hayotga bo'lgan munosabatingiz o'zgaradi va zaharli moddalar yukini ko'tarishingiz qanchalik og'ir ekanligini sezasiz tozalanishdan so'ng esa yashash qanchalik oson bo'lganini his qilasiz bundan tashqari bo'sh vaqtingiz ko'proq bo'ladi men oshxonada har kuni necha soat o'tkazganimni hisoblab ko'rib hayratlanardim qisqa muddatli ro'zaning har kuni menga 4-6 soat bo'sh vaqt beradi ovqat pishirish dasturxonni bezatish idish tovoqlarni yuvish va axlatni olib chiqishga sarflangan barcha vaqtni hisob qiladigan bo'lsak ovqatdan voz kechish bo'sh vaqtning mustahkam zahirasini ta'minlashini e'tirof etishimiz kerak ro'za kunlari bolalar uchun oldindan muzlatilgan uy sho'rvalari va nonni isitish bilan chegaralandim bolalarga bu ovqatlar yoqadi va men oshxonada kam vaqt sarflayman agar boshqa oila a'zolari uchun ovqat pishirish kerak bo'lsa uzoq pishirish bilan hayotingizni murakkablashtirishingizga hojat yo'q faqat tez tayyor bo'lishi mumkin bo'lgan ayrim mazalan va oddiy ovqatlardan o'zingizni tiying ro'za sizning sevimli taomlaringizni tayyorlash uchun juda qulay vaqt emas albatta agar sizdan temir iroda bo'lsin va bunday vasvasaga qarshi tura olsangiz biz ro'za natijasida keladigan foydali o'zgarishlarning faqat bir qismini aytib o'tdik sizda eng yaxshisiga umid qilish uchun imkoniyat bor ro'za tutish kim uchun zararli ba'zi odamlarga tibbiy dori darmonlari -dar yoqmasligi tufayli ro'za tuta olmaydilar har narsani ham yeyavermaydigan odam hamma narsani yeydigan odamni hukm qilmasin homilador ayollar va emizikli onalar ro'za tutishi mumkin emas kim ham tug'ilmagan yoki yangi tug'ilgan bolasiga tanasidan chiqarilayotgan zaharlar o'tishini istaydi bu yerda tavakkalchilik noto'g'ri tug'ruqdan so'ng to'rt olti oy vaqt o'tishi kerak gormonal tiklanishi va almashish jarayonlari me'yoriga tushishi uchun kutish kerak bo'ladi ammo o'zingizni oldingi qomatingizni qayta tiklashga shoshilmang bir oz to'xtab oling so'ng asta